ortiqcha rashk uni shunchaki qirolichalikdan pastga tushirib beradi. A bunday paytda erkaklar rashk ko'pchilik xohlamaydi, ko'p. Kimlar xohlaydi? Men rashkga deydi. Kimlik xohlamaydi? Kamchilik juda agar e'tiborsiz bo'lib ketsangiz aytish mumkin-da. Lekin aksariyat holatlarda erkaklar xohlaydi ayolni rashk qilmasligini. Nima uchun? Nima uchun yoqtirmaydi? Nima uchun shunaqa rashk qilgan ayollarga qarshi keladi erkaklar? Chunki u bilib turadi, nahotki o'zini bu shunchalik qimmatbaho toshligini bilmaydi. Shunchalik o'zini qadrini bilmaydi. Shunchalik u o'zini yerga urib yuboradigan darajaga tushib ketdi pastga. Mana bitta tomshirib olsin, tengashtirmasdan deb aytdi. Na, aslida bizda-ku nikoh. Bizda ko'p zaqs, bizda ko'p hamroz, bizda ko'p e'tibor, bizda ko'p farzandlar. Biz ko'pni oilasi. Kelajagi biz ko'p. Biz ani deb yelib yugurib yuribdik. O'zimizni pastga urib borsak, ular kulgisi keladi. O'zimizni urganimizdan ko'ra tushirib olganimizni ular sezib turadi, biz sezmaymiz-da. Именно ana shunaqa ko'p narsalarni tushunmay qolishligimiz ham biz ayolligimizni qanaqadir bir yaxshi tomoni lekin bunday olib qaraganda. Ayol nima deydi? Ayol hamma narsani tushunib ketaverishi ham judayam zarur emas-da. Faqatgina ichkarida anglab tushunib tursa ham tashqarida ko'rsatish kerak emas. Qaysidir joyda u o'zini bunday olib qaraganda yarimta miyaligini ham ko'rsatib turishdi. Ayol. Именно ваш ярым тамиялыкты көрсатып тур шеркелен тұрдан. Бұлмаған, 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 дейді. Ақылли айол, ақыллилігін хамыге көрсатады. Доно айол, ақыллилігін ічі кейдіш. Донолік біле көрсатмей тұруға. Мысал үшін, сіз хамы нұрсаны білішесі мүмкін, хамы нұрсаны білішесі мүмкін, екен бітті ажай психолог бұған ерхазды мазуста тренинге борген едімді. Бұй айткен еділеді, бітті айол келді, менге дейді, ер хақыда жалы бақырияпты дейді. Жалы бақырияпты дейді, мамнақы мамнақ қылады менге. Menga mamlaqa munosabat bildiradi. Meni mensimaydi. Meni bir tinga olmaydi erim. Tushundingizmi? Bildingizmi? Mana shunaqa demaydi erim. Nima qilish kerak buni? Deb aytaveradi deydi. Mana shunaqa deb aytaveradi deydi. Ikkita gapni bittasiga menga qarab bildingizmi? Tushundingizmi? Keyin oxirida aytdim. Mana shu yerga siz bilan qanchadan beri yashayapti dedim. 15 yildan beri yashayapmiz. Mana shuna qiynalib yashaymiz. Ko'ryapsizmi? 15 yildan beri yashayapmiz. Biz shu yerga rahmat deb aytdim. Bildingizmi deb turganda dedi, qanaq qilib bu yerga yashay olishim mumkin dedi. Tushundingizmi? Bildingizmi deb tursa dedi. Erkak yolida ayol dedi. Ya'ni sen pastrosan, men aqlliman, ko'ryapsan. Bilyapsanmi deganday ma'noda-da. Ayolni donoligi shunday bo'lishi kerakki, o'zini bilgan narsalarni ichida qovursin. Shart emas aytishlarni hammasini. Ichida qovurgani uni donoligi. Aynan shu narsalarni tushunmasligiga olish uni deylikki erkakdan sal o'zini aqli noqisroqday ko'rsatib turish erkakni o'ziga ko'proq tortadi. U o'shanday ayolga ko'proq tortiladi. Shunday paytda. Ba'zi erkaklarimiz aytadiki, sen shuni ham tushunmaysan. Aqling yetmaydi shu narsaga degan paytda ayollar jahli chiqib ketadi. Meni ham aqlim bor. Meni ham aqlim bor, meniki yetadi. Imini yetmasligini xohlaydigan bo'ladi u yerga. Bu gap aytayotgan paytda. Siz bilasiz, siz gapingiz ma'qul deb aytasiz. Siz bilasizmas qanaqa desam bo'ladi. Именно o'sha erkak o'sha paytda siz aqlsiz degan paytda o'zini aqlliligini his qilishni xohlayotgan bo'ladi-da. Aynan uni his qildira olishdi. Shunga aqlim yetmabdi. Shuni ham tushunmabman.
Именно тут пискеляды, чунки бошка часыга олмамы антыда сызда.